Hormang, charchamayapsiz, zo'rmisiz? Darslar qalay ketyapti? Yaxshi. Qanaqa narsa kutuvdinglar, nima narsaga erishyapsizlar, xudo xohlasa? Endi biz Kutganingizdek bo'lyaptimi? Oshiqchasi bilan bo'lyapti. Nimalari yoqdi, nimalari yoqmadi? Faqat честный. Честно, hamma narsa yaxshi. Faqat yaxshi bo'lmaydi-ku, to'g'rimi? Endi o'zimiz anavi qiynalyapmiz, lekin yaxshi. O'rgatishlar, anavilar yaxshi. Но, avval qilmagan ishingiz uchun по-любому qiynalasiz, lekin o'rganish juda oson. Ayniqsa bizada, misol, boya sizdan oldingi odam fikr bildirgandek, biza dehqoncha o'tiladi. Unaqa "Bilasizmi?" deb boshlab olmaydi. Misol, dehqoncha tars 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 o'tiladi. Yoqyaptimi darslar? Juda yaxshi. Faqat juda yaxshidan boshqa narsa yo'q, a? Nima deyish shu? Kelayotganlarga nima deysiz? Samimiy fikringiz faqat. Kelsinlar, mana, o'qisinlar, yaxshi. O'rgansa bo'ladimi? Bo'ladi. Zo'r.